Estrada shouni alishmasman boshqa guruhga bu muxlislarni gapi. Estrada shou tengdir. Estrada shou. Nima gaplar? Tinchlik. Portola. Intervyu bo'ldi. Qanaqa bo'ldi bugun? Bomba bo'ldi. Qanaqa mikrofon gapiring. Bomba. Bomba. Sen ham gapir. Okay, bugun estrada shou yordi bomba. Bush ko'rdi. Estrada shou. Короче, де. Anaqa deylik? Anaqa deylik? Keldi. Mana, qadrli do'stlar. Bugungi qo'shnilar chiqadimi hozir? Ikki qo'yadi.